O'ziga tinch bo'lib, mana shu kolbasani yengil beraveramiz. Janglar o'yin boshlanadi. Bormi? 1000 grammli bellashuv. Bormi? 8 kilo 135 grammlik kolbasa ketdi, do'stlarim. Bormi, do'st? Yaxshi. Jim молодец. Burga suyuq. Shu! Qo'ya! Bekota kolbasasi shuncha g'oz to'g'ri kelishiga. Omad sizga yor bo'lsin, onajon. Olg'a! Voy! Bormi, aka? Bor, aka, xudo xohlasa olsa kerak. Ilohim. Ketdik, yutdik. Ko'p dedim. 530 grammsa 500 ming bor. Yaxshi, Nodirjon. 200 grammsa 500 ming bor. Yo, 180 gram. Yaxshi. 100 grammsa 500 ming bor. Voy. 320 sa 500 ming bor. Bekota jamoasi. Voy. Yaxshi. Voy. Yaxshi, Abdulboriy. Voy. 1 kilo 356, atiga 356 grammni ajratsa, chempion bo'lishadi. Gap so'z yo'q, ketdi. 500 ming egasi bor. Shu 1000 grammlik. Bo'ldi. Yaxshi. Voy. Kichkinasini olib qo'yaversinmi? Ko'pmi? Yaxshi, Erkin tog'am. 1000 grammlik bellashuvimiz davom etadi. Ketdik, opajon. Olg'a, opajonim. Yomon ba.